qarindoshlar. Sharq Turkiston Sirgindi hukumati televiziyasining xabarlar programmasini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Yaponiya Xitoyga hujum qilish salmoqini oshirmoqda ekan. Xitoy hukumati qo'llagan xakerlar guruhi dunyoning har qaysi joylaridagi hukumatlar, ommaviy tashkilotlar va axborot o'rinlariga tajovuz qilgan. Anqara bilan Beyjingning taraqqiy qilgan munosabati G'arb uchun mavjud xarakterlik masala tug'dirdi. Tunda tafsiliy mazmunlarini diqqatingizga sunamiz. Yomiuri gazetining yakshanba kundagi xabariga qaraganda, Yaponiya Xitoyga hujum qilish salmoqini oshirish uchun 1000 dona uzun musofirlik sharlig'icha boshqariladigan bomba o'rinlashtirishni qaror qilgan. Kundalik xabarlar hukumat manbalariga boshqariladigan bomba manzilining 100 kilometrdan 1000 kilometrga qadar o'zgarib turadigan mavjud qurollar bo'lganligini aytdi. Yomiuri aeroplan yoki paroxod orqali qo'yib berilgan qurollar asosligi Nansay orolining janubiga o'rinlashtirilib, Chaoshan va Xitoyning dengiz bo'yi rayonlariga yetib bora oladi dedi. Yaponiya Tashqi ishlar ministrligining vakillari dokladga baho berish talabiga javob qaytarmadi. Rayondagi jiddiylik mush ayda Amerika Van palatasining bayonotchisi Nancy Pelosining Tayvan ziyaratidan keyin kuchaygan. Xitoy hukumati qo'llagan xakerlar guruhi dunyoning har qaysi joylaridagi hukumatlar, ommaviy tashkilotlar, axborot o'rinlari va Hindiston davlatlik uchur markazini o'z ichiga olgan aqllar ambiriga elektronlik xat avatidi. Red Alpha deb atalgan bu gruppa Hindiston davlatlik uchur markazining kirish betini ko'p qatim yolg'ondan yasagan bo'lib, Xitoy qo'llagan xakerlar guruhi Xalqaro kishilik huquq birlashmasi, Xalqaro kechirim tashkiloti, Mercanur Xitoy tadqiqot instituti, Erkin Osiyo radiosi, Tayvandagi Amerika instituti qatorliq tashkilotlar va boshqa dunyodagi hukumatlar, aqllar ambiri va insonparvarlik tashkilotlaridek Xitoy hukumatining strategik manfaatiga chetishliq tashkilotlarga tajovuz qildi. Tor bexatarlik shirkati xotirlagan dokladga qaraganda, bu gruppa Tibet va Uyg'ur shaxslari va tashkilotlarni bevosita nishon qilgan. Xitoy hukumati qo'llagan xakerlar guruhi aldamchilik tor bekatlariga ulangan oddiy PDF hujjatini o'z ichiga olgan elektronlik xat orqali shaxslarni nishonlagan. Ular doim ishlatuvchining ulanishini chekib, hujjatlarni oldin ko'rishi yoki tushirishini o'tirg'a qo'ygan. Avstraliya strategik siyosat tadqiqot institutining strategiya to'rida 18 avgust e'lon qilingan Anqara bilan Beyjingning taraqqiy qilgan munosabati G'arb uchun mavjud xarakterlik masala tug'dirdi nomli maqolada Turkiyadagi barliq masalalar va o'zgarishlarni Prezident Rajab Tayyip Erdo'g'onning kuchli xohishiga bog'lash qulay. Uning tashqi siyosat majrochiligi, tashqi siyosat tavakkulchiligi rayon xarakterlik va xalqaroliq yolg'iz qilishga Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti va Yevropa Ittifoqini o'z ichiga olgan chet el sheriklari bilan savdo munosabatining kuchayishini keltirib chiqardi. Sadoqatmanlar va qo'g'dash to'rini o'zining aqllar ambiri, savdo va tashqi siyosat byurokratlariga singdirdi. Bu kunlarda Turkiyaning diplomatiya siyosati asosligi kun sayin yashayotgan iqtisodiy va siyosiy moliya orqali huquqni saqlash bilan munosabatlikdir. Turkiyaning diplomatiya siyosati o'tgan bir qancha yilda yuz bergan o'zgarishlarga diqqat qildi. Xalqaro tartibning o'zgarayotganligini biladi. Avval Amerika degandek yagona xayollar Amerikaning O'rta Sharqda texim ko'p harbiy ishlarga aralashishi bilan ichki siyosiy andishini birlashtirganda Amerika Turkiya ittifoqida saqlanayotgan masalalarni tuzatishga chaq qo'ydi. Bu munosabat nacharlashib bormoqda. Turkiya G'arbga yuzlangan an'anaviy munosabatning sirtida o'zining manfaatini qo'llashni izlayotdi. Davriy iqtisod va hokimiyat ittifoqi uchun olib berilgan ra'ysinashda ovoz tuvan bo'lg'achqa Erdo'g'on hukumati iqtisodiy ofatda 2023 yildagi saylamdan keyingi 20 yillik vazifa o'tash muddatining oxirlashidan qutulish uchun yangi sheriklarini izlayotdi. Xitoy, Saudiya Arabistoni, Iran va dengiz qo'ltiqidagi boshqa davlatlar bilan strategik hamkorlik o'rnatdi. Beyjingning O'rta Sharqdagi faoliyatlarining ko'pinchisi gidrokarbon boyligiga markazlashgan bo'lsa-mu, Turkiyaning Xitoy bilan bo'lgan munosabati favqulodda. Beyjing Oq dengiz, O'rta Sharq va Yevrosiyoning ta'siri shundaqla strategik o'rni sababidan Anqarani tartibga tayangan qoidani o'zgartishdagi muhim rolchi deb qaraydi. Xitoy bir mezgil Turkiyaning tashqi siyosat tasavvurida kam bo'lsa bo'lmaydigan rol o'ynadi. 2016 yildagi yangi ijroiya prezident sistemasidan buyon Turkiyaning tashqi siyosatidagi Yevrosiyoga yuzlanishi Anqaraning Beyjing bilan bo'lgan iqtisodiy, bexatarlik va harbiy aloqasini cho'nqurlashtirdi. Xitoy kuchi Turkiyaning dunyoning har qaysi joylaridagi istikini iqtisodiy va siyosiy jihatdan qo'llashda jonliq tanlash bilan ta'minlaydi. Turkiya bilan bo'lgan quyuq munosabat Xitoyga O'rta Sharqdagi siyosatga ta'sir ko'rsatish fursati yaratib berdi. Turkiya bilan Xitoy o'rtasidagi munosabat Turkiyaning Yevropa Ittifoqi, Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti va Amerika bilan bo'lgan munosabatiga texnik keng ta'sir ko'rsatishi mumkin.
Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti Xitoyning xalqaroliq qoidaga tayangan tartibga qiyinchilik elib kelganligi, Tayvanga qarshi pozitsiyasi, Rossiyaning Ukrainaga qilgan tajovuzini qo'llash sababidan Xitoy masalasini muhim o'ringa qo'ygan. Xitoy Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotini dunyoning muqimsizligining manbasi va sovuq munosabatlar urushi tafakkuriga moyil deb tasvirladi. Türkiye'ye besim işletiş, Xitayning Ukraina urushidan keyin kelib chiqqan Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotining ichidagi ittifoqlikqa buzg'unchilik qilishiga foydali sharoit bilan ta'minlaydi. Turkiya ilgari Uyg'ur davosini qo'llagan va ularga sohibxonlik qilgan davlat bo'lib, Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishiga ovoz qo'shib, Xitoy bilan hamkorlik o'rnatgandan keyin Uyg'ur faoliyatchilariga sohibxonlik qilmadi. Adolat va taraqqiyot partiyasi Turkiyaning Islom hamkorlik tashkilotidagi o'rnidan foydalanib, Uyg'urlarning haq-huquqlarini qo'g'day. Ammo Anqara Beijing bilan munosabatining kun sayin kuchayotganligini ko'zda tutib, bunday qilishni xohlamadi. Bu ahvol G'arbning musulmonlar dunyosidagi Uyg'ur huquqini eng qo'llaydigan qo'llovchilaridan ayrilganligidan derak beradi. Bundoq bo'lganda Amerika va Avstraliya qatorliq davlatlar Xitoyning atalmish Xinjiangdagi siyosatiga qarshi davomli ovoz chiqarishi kerak bo'ladi. Xitoy bilan Turkiya o'rtasidagi texnik quyuq munosabat G'arbning Shimoliy Atlantik Ahdi tashkilotiga qo'shilishi, Yevropa ittifoqining muqimligi, Amerikaning rayondagi kuchi va O'rta dengizdagi kuch tangpungligiga haqiqiy va mavjud xiris elib keldi. Xitoyning ta'sirining eshishiga ergishib, bu yangidan gullanayotgan munosabat baldur yoki keyin masala bo'lib qolishi mumkin deyildi. Vatan sevgisi, vatanparvarlik masalasini nihoyat yaxshi tushundik. Hal qilish chorasini topmoqdir. Bizning masalamiz demokratiya, hurlik talab qilish bo'lganda biz qaysi vatan, kim uchun vatanparvarlik qilamiz? Bizning mustaqil vatanimiz bo'lishi kerak. Biz hech kimdan vatan tuproq talab qilmaymiz. Tartqizib qo'ygan, ishg'ol qilingan tuproqimizni qandoq badal to'lash talab qilinsa, shundoq badal to'lab qaytarib olamiz. Ahvol qanchalik umidsiz ko'rinsimi, har vaqt vatan, xalq uchun bir ishlarni qilishimiz kerakligiga ishonishimiz kerak. Natija ko'rinmasmi, bu yo'lda tavranmay mengishimiz kerak. Qudratli Alloh, irodamiz mustahkam, tirishchanligimiz izchil bo'lsa, natijani ko'rsatadi. Hörmətli görürmənlər, xəbərlərimizni köynələr üçün köp rəhmət. Kelər qitimki programımız görüşkəcə Allah'a emanet bolğaysızlar.